Assalomu alaykum ahli YouTube. Granitni bosish jarayonini ochib oydin yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosinglar. Kanalda yangilar bo'lsa obuna bo'ling. Bu usta bosyapti hozir shapkalarini. Granitni kvadratini 55 mingdan olingan. Juda chiroyli mana. Usta ham Amerikadan kelgan. Ertinglar qilingan. Tarixiy formatda. Darvozani qo'yib ketishgan. $1000lik darvoza. Ustagalarimiz mana jonni jobborga berib ishlayotibdi. Usta, nech pul buni kvadrati? Bosish. 100 ming. 2 kvadrat 100 ming ekan mana. Ugalovlar. Mana ugalovlar ham qo'yilgan mana. Ajoyib chiroyli. Bolgarkada chaxlab qo'ygansa, usta.